Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşılayalımız. Ben Abdullah Yılgun. Programımızda vatimiz Şarkı Türkistan ve dünyada bulunan kündelikteki haberlerini huzurunla sunuş kutlarışımız. Kınem size dıktanlar ekranımızı bozsun. Colleghi, il Parlamento ha deciso di assegnare il premio Sakharov per la libertà di pensiero a Iam Toti. İlham Tohti 2019 yıllık Sakharov mükafatına erişti. Xitay türmesindeki Uyghur ziyalisi İlham Tohti'ye Avrupa İttifakı'nın en âli kişilik hukuk mükafatı bulan Sakharov mükafatı verildi. 24. Oktyabr günü İlham Tohti'ye Avrupa İttifakı'nın en âli kişilik hukuk mükafatı bulan Sakharov mükafatının verilgenliği garip taratkularının en kızık haber temisi buldu. İlham Tohti 9. ayda Sakharov mükafatına namzat görüştülgen ahırkı 4 namzatının biri bulup tanlanğan idi. Fransiya Strasbourg şehirdeki Avrupa İttifakı'nın merkezde 24. Oktyabr ötküzülgen Sakharov mükafatını elan kılış marasımıda Avrupa Parlamentinin reisi David Sassoli söz kılıp, İlham Tohti'nin Uyghur-Xitay halkları arasındaki diyalog ve düşünüşünü ilgiri sürgen bir ziyali ikkallikini tilga aldı. Ma'lum bo'lgandek, İlham Tohti efendi Xitay rejimining adolatsiz milliy siyosatiga qarshi kurash qilganligi uchun 2014 yili 9 ayda davlatni parchalash jinoyati bilan qo'lga olinib, Xitay rejimi tomonidan muddatsiz qamoq jazosiga hukm qilingan edi. Tixi 30 sentabr kuni İlham Tohti Yevropa ittifoqining Vaslav Havel erkinlik mukofotiga erishgan edi. Uning bir oydan keyinla yana Yevropa Birligining eng oliy mukofoti bo'lgan Sakharov mukofotiga erishganligining e'lon qilinishi dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'ur xalqini suyundirdi. G'arb matbuotlari tunugundan buyon 2019 yillik Sakharov mukofotining İlham Tohti'ga berilganligini keng tashviq qilish bilan birga yana İlham Tohti mansub bo'lgan ijtimoiy to'pliq millionlagan begunoh Uyg'urlarning Xitoy rejimining jazo lagerlarida azob chekayotganligini tang tilg'a olmoqda. Yevropa İttifakı'nın en âli mükafatı bulan Sakharov mükafatı her yılı bir kıtım kişilik hukuk ve erkinlik yolu küreş kılgan şahıslar ya ki teşkilatlarına berildiğin bulup, kıymeti 50 bin euro. Bu mükafat 1988 yılı Yevropa İttifakı'nın en âli mükafatı kılıp bekitilgen. Cevher İlham dadamğa berilgen Sakharov mükafatı Uyghurlar bugün tartıbatkan zulümlerinin itiraf kılınışıdır dedi. 24. Oktyabr günü Avrupa Parlamenti türmedeki Uyghur ziyalisi İlham Tohti'ye 2019 yıllık Sakharov fikir erkinliği mükafatı berilgenlikini jakarladı. Mükafat parlament başlığı David Sassoli tarafından ilan kılındı. Sassoli öz hayatını Uyghurlarının hak hukukları üçün atıgan İlham Tohti'nin Xitay rejimi tarafından 2014 yılı ömürlük qamoq jazosiga hüküm kılınganlığını ispatı kılıp, biz bu mükafat arkalık Xitay rejimini İlham Tohti'ni koyup etişke ve azsallık milletlerinin hukukuna hürmet kılışka küçülük reveşte çakırımız dedi. İlham Tohti'nin kızı Cevher İlham bugün Erkin Asya Radyosu'nun ziyaretini kabul kılıp, dadısı'nı berilgen bu mükafatın iftiharlanganlığını bildirdi. O, bu pekatli menin dadam emez, belki pütkül Uyghur cemaati üçün zor bir netice. Bu hem Uyghurlar bugün tartıbatkan zulümlerinin itiraf kılınışıdır dedi. Cevher İlham yana bu mükafatının yanımı köp devletler hükümetlerini Uyghurlar bugün uçurabatkan zulümlerine karıta avaz çıkarışıgı türtkü buluşunu ümit kıldıganlığını bildirdi. Xotendeki Gücen Darvazı Mescidinin çekip etilgenliği aşkarılandı. 24. Oktyabr ijtimoiy uchur vositalari tarqalgan sinliq ko'rinishda ma'lum bo'lishicha, Xitoy tajovuzchilari Xotan shahrining markaziga joylashgan Gujan darvozasi masjidini chaqib o'tganligi oshkorlandi. Gujan darvozasi masjidi g'arb tarafi Xotan shahrining markazi Gulbaqqa, shimol tarafi Chunqur Chuqu bozoriga, janubiy Gujan baqqa, sharqiy Koillon bog'chiga tutishadigan muhim 4 yo'l eg'iziq joylashgan cho'ng masjidlarning biri bo'lib, Cuma günleri adam sığmay mescid sırtığı çıkıp getirdiğen, hatta bazı vakitlerde hübden namazıdımı adam sığışmay kaldıgan cemaati köp, en avat mescidlerinin biri idi. Sin görünüşlerden Xitay tecavüzcileri mescidini çekip tüzlep, ornığı güllük yasap, güllük otursuğa Xitay komünistlerinin bayrağını kadap koyganlığı görünmekte. Küzetküçüler Xitay tecavüzcilerinin Müslümanlarının mukaddes ornı mescidini çekip, ornığı Xitay komünistlerinin bayrağını tiklep koyuş kılmışı,
Bir tarafdan Sharq Turkiston xalqining hozirgi vaziyat ahvolining naqadar og'ir ekanligini bildirsa, yana bir tarafdan Xitoy tajovuzchilarining islom diniga qarshi elib berayotgan masxara qilish va dushmanlik siyosatining uchchig'i chiqqanligining amaliy isboti deyishmoqda. Mike Pence Wilson markazidagi nutqida Uyg'urlarni tilga oldi. Amerikaning muavin prezidenti Mike Pence 24 oktyabr kuni Xitoy haqida muhim bayonot berdi. U poytaxt Washingtondagi Wilson markazida qilgan Xitoy haqidagi muhim bayonotida Uyg'urlarning navbatdagi vaziyatini ko'p qatim tilga oldi. U Xitoydagi kishilik huquq va diniy erkinlik masalasi haqida to'xtalganda Xitoydagi millionlagan kishilarning Xitoy rejimining ularning milliy va diniy kimligini yo'qotish siyosatining zarbasida zulm chekmoqda. Xitoy 1 milliondan ortiq Uyg'ur musulmonini tutqun qildi. Biz Xitoy rejimining Sharq Turkistondagi Uyg'ur qatorliq musulmonlarga qilayotgan bu muomilasini jazoladik. Oldingi oyda prezident Tramp Xitoy amaldorlariga viza cheklamasi e'lon qildi. Shundoqli yana rayondagi 20 jamoat xavfsizlik idorasi bilan 8 Xitoy shirkatini Uyg'urlar va boshqa musulmon xalqlariga yurgizilgan ziyonkashlikda rol o'ynaganligi uchun jazo tadbiri e'lon qildi dedi. Uning bu so'zidan keyin zalda guldiras olqish sadolari ko'tarildi. U yana Xitoy rejimining Sharq Turkistonda dunyoning hech qanday yerda ko'rilib boqmagan yuqori texnikalik nazorat tizimini yo'l qo'yganligini, kishilarning gen uchurlarini qon avrishkisini hatto ko'z qarichqi avrishkisini elayotganligini tilga oldi. Muavin prezident Mike Pence so'zining davomida yana Amerikadagi NBA basketbol komandasining fikr erkinligi masalasida Xitoyga tiz pukkanligini tanqid qildi. Mike Pence bu qatimli Xitoy haqida bergan maxsus nutqida Amerika hukumatining Xitoyga qaratgan siyosatlarida davomli holda hamkorlashish tarafdori bo'lib kelgan bo'lsa-mu, biroq Xitoy rejimining buningi texnika o'g'irligi, tijorat tengsizligi qatorliq uyg'un bo'lmagan harakatlar bilan javob qaytarganligini bildirdi. U bu tarix endi oyoqlashdi deb eskertdi. Amerika muavin prezidenti Mike Pence'ning bugun Xitoy haqida bergan maxsus nutqi uning o'tgan yili 10 oyda Hudson institutida Xitoy haqida qilgan muhim nutqidan keyingi yana bir muhim nutq hisoblandi. Amerika palata a'zosi qishliq Olimpik Beijingda o'tkazilmasligi kerak dedi. Amerika ovozi to'rining xabarida bildirilishicha Amerikaning Jumhuriyatchilar partiyasidan bo'lgan Florida shtatlik palata a'zosi Rex Scott 22 oktyabr muxbirlarning ziyoratini qabul qilganda Xalqaro Olimpik hay'atini 2022 yillik qishliq Olimpik tanarkat yig'inini Beijingda o'tkazish haqida qarorini qayta o'ylashib chiqishga chaqirdi. Rex Scott oldingi hafta Xalqaro Olimpik hay'atiga maktub yo'llagan bo'lib, Olimpik hay'atining erkinlik uchun ko'krak kerib chiqishi kerakligini, agar Xitoy qilmishlarini to'xtatmasa, qishliq Olimpik uchun boshqa davlatni tanlash kerakligini ta'kidlagan. Rex Scott Xi Jinpingni kishilik huquq dafsandichisi fikr erkinligini bostirg'uchi deb sifatlagan bo'lib, Xitoy doiralarining Hong Kong namoyishini bostirishi, zo'r turkumdagi Uyg'urlarni jazo lagerlariga qamaganligi, aqliy mulk huquqiga daxli ta'rif qilishi qatorliq masalalarni tilga olib o'tgan. U yana yaqinda g'ulg'uluq qo'zg'agan NBA masalasini misol qilib turib, Xitoy doiralarining o'ziga qarshi fikr qilganlarni o'z ichidagi emas, balki xalqaro kontrol qilayotganligini keyincha Olimpikka qatnashgan tanarkatchilar va muxbirlarga o'xshash holda cheklama qo'yib erkinlikni dafsanda qildiganligini eskertib o'tdi. Xitoy gazeti Hong Kong namoyishini qora terrorlik deb sifatladi. Amerika ovozi to'rining tunugunki xabarda bildirilishicha Hong Kongdagi namoyishlarning davomlashishiga agishib, Xitoy doiralari namoyishlarga qarata ayiblashni va qora surkashni texnik kuchaytmoqda. Xitoyning Hong Kong ishlari alohida amaldori Shi Feng payshanba bildirgan so'zlarida Hong Kongdagi namoyishning hargizmi tinchlik namoyishi emasligini, chat el taratqularining namoyishni burmalab Xitoyning ichki ishiga aralashganligini bildirgan. Shundoqla namoyishni xaljirani zo'ravonlik harakati deb atagan. Undan boshqa Xitoy xalq gazeti mo bugun e'lon qilgan maqolasida Hong Kong namoyishini qora terrorlik deb sifatlagan bo'lib, namoyish tufaylidan Hong Kongning qalaymaqonchilikka to'lganligini, iqtisodida qattiq chekinish bo'lganligini bildirgan. Xitoy xalq gazeti yana Hong Kongning siyosiy va axborot sohasidagi bir qism demokratik zatlarni Vatan xoini Hong Kongni qalaymaqon qilg'uchi degandek so'zlarni ishiltib tanqid qilgan. Undan boshqa Xitoy doiralari yana Xitoy ichidagi ijtimoiy taratqu va dangliq shaxslardan foydalanib, xabarlarni kontrol qilish va burmalash orqali Xitoy xalqi ichida Hong Kong xalqiga qarshi kayfiyatni qo'zg'agan.
Халықара жамаат бір тараптан Қытайның бұл қылмыштарын тәнқит қылса, яны бір тараптан Қытай Компартиясының бастырушыға ұшырап келген Қытай халқының Хонконг мәселесінде зораван Компартия тарапты тұрғанлығын айыптамақта. Қытай Шарқ Түркістандағы табиғи газ ішлеп шығарыш миқдарын әдеп өстірмекте. Қытай хабарлар торының 24 октябрь күн тарқатқан хабарыға қарағанда, Шарқ Түркістандағы Жоңғар нефтлікке қарашлық Қарамай нефт ва табиғи газ районының жылдық ішлеп шығарыш миқдарын ашырыш қызметі тамамланған. Қытай хабарлар торының 24 октябрь күн тарқатқан хабарыға қарағанда, Шарқ Түркістандағы Жоңғар нефтлікке қарашлық Қарамел нефт ва табиғи газ районының жылдық ішлеп шығарыш миқдарын ашырыш қызметі тамамланған. Хабардың мәлім болуынша, Жоңғар оймандығындағы Қарамел табиғи газ районы ва оныңға қосыны бір қысым газ қызыш районларда Қытай дәлелдері табиғи газ құдықтарға ұрылдыған бесімні ашырыш ва чоңқыр жер астыда газны тез сүрәтте соғытыш арқылық табиғи газ қызыш сүрәтін бірақ нәтиже хасы ашырған екен. Бұның білән Қарамел табиғи газ районындағы газ мәхсулатларының қызылыш сүрәті ва миқдары бірақ ешіп, жылдық сұйықтандырылған газ ішлеп шығарыш миқдары 100 000 тоннаға жеткізілген. Halbuki Şarkı Türkistan'daki nefet, tabii gaz qatarlıq bu baylıqlarının yerlik xalıq bulgan uyğurlarga hiç qandaq iqtisadi mənfaat elib kelmeyatqanlıqı məlum. Şinhua torunun 21 oktyabr kün tarqatqan bir xəbərgə qarğanda, tarım neftlikke hazırgıçı işləp çıqarğan tabii gaz miqdari 240 milyard kub metrdin eşib ketgan. Bu gazlar turbi yolları arqalıq 15-tek Xitay ölkisinin çoğun kiçik 120-din artıq şəhərgə toşulub, 400 milyon ahalə, ve 3000'den artıq zavod karxanını gaz bilen təminləgan ekan. Məlum bulışça, Qarbi Şimal neftliki təvəsidin qızılıvatqan təbii qazının yıllık qızılış miqtari 9 yıldan buyan izkil 4.1 milyard kub metrdin artıq bulup gelgen. Uyğur analizkilar bu vaxtı pikir bayan qılıp, Xitay rejiminin hədəb Şarqı Türkistandaki köp qısım nahiyə və yazılarını namurat dəb təşviq qılıp gelgenlikini. Amma Şarqı Türkistandaki yer astı baylıqlarının həmmesini dügidək, Xitay ölkələrge toşib ketibat qallıqını təkidledi. Türkiyə Pakistanda dövlət müdafiəsi sanayeti yərmənkisi açdı. 25. oktyabr xəbəriyyəti torunun bildirişçə, Türkiyə Pakistanda dövlət müdafiə sanayeti yərmənkisi açqan. 5. növətlik dövlət müdafiə sanayeti yərmənkisi Pakistanın paytaxtı İslamabadda ötküzülgən bolub, Türkiyə və Pakistandan bolub 30-dən artıq sanayət şirkətlərinin yeni məhsulatları tanıştırılgan. İçiliş mərasimiga Pakistan Parlamentlar Ara Münasibətlər İşləri Ministri Azam Sivati, Dövlət Müdafiəsi İşləp Çıxırış İşləri Ministerliqi Məsləhətçisi Muhammed Zahid Latif, Türkiyə Cumhur Rəislik Sarıyı Dövlət Müdafiəsi Sanayeti İşləri Başqarmasının Muavin Başlıqı Mustafa Şeker, Türkiyənin İslamabad Baş Əlçisi İksan Mustafa Yurdaqul və Köpsandı Çətəllik Vəkil həm hərbi əməldarlar iştirak qılğan. Məlum buluşca, yərmənki 26. oktyabrə qədər davam qılıdı. Misirga qaytirib etilgan o'quvchining advokati bilan ko'rishtirilmaganligi muhojiratki uyg'urlarni ansiratdi. 23 oktyabr jiddi aerodromidan Misirga qaytirilgan Sidiqulla Nurmamat advokati bilan ko'rishtirilmadi. Sidiqulla Nurmamatning do'stlaridan egallashimizga Sidiqulla Nurmamatning do'stlari uning ahvolidan ansirab jiddi advokat taklif qilgan bo'lsa-mu, biroq Misir doirlari vakolatchi advokatni Sidiqulla Nurmamat bilan ko'rishtirmagan. Misirde o'quvatgan Sidiqulla Nurmamat 23 oktyabr kechki soat 1 atrofida umri ibodati uchun Qohira aerodromidan Jiddaga qarab uchgan. Jidda aerodromiga tushgandan keyin tamojna saqchilari "Sen Xitoyga o'xshamaydigansan" degan bahona bilan uning kimligidan gumon qilib, tushdan burun soat 9:50 da Jidda aerodromidan Qohiraga qaytirib o'tgan. Sidiqulla Nurmamat Turkiyadagi do'stiga uchur qilib, o'zining tushdan burun soat 11:20 da Qohira aerodromiga kelib bo'lganligini aytgan. Sidiqulla Nurmamat Qohira aerodromida izdireksiz yo'qolganda ekan, uning Misrdagi do'stlari har amallar bilan izlab baqqan bo'lsa-mu, biroq hozirgacha uning bilan aloqa qilolmagan. Sidiqulla Nurmamatning do'sti bugun yana Sharq Turkiston tashviqot va axborot agentligi istiqlol bo'limimizga uchur yetkazib, Sidiqulla bilan aloqasining uzilib qolganligiga 2 kun bo'lib qolganligini, do'stiga vakolatchi advokat taklif qilgan bo'lsa-mu, biroq Misr doirlari Sidiqulla Nurmamatni advokat bilan ko'rishtirmaganligini Dostunun aqibetidən qatdıq ənsirəşki başlaqalıqını, xalqaradiki barlıq uyğur təşkilatları və kişilik hüquq təşkilatlarını ciddi hərəkət kikilib, yardım qılışqı çağırı qıldı. Sultanbeylidə Şarqı Türkistan tunuşturuldu.
Sharq Turkistondagi Xitoy tajovuzchilarining vahshiy bostirishlari davo sepidagi cho'nglarni harakatlantirmasdan har qaysi maktablarda o'qiyotgan uyg'ur o'quvchilarimizmi vatanimizning ichinishlik zulmini o'zlari o'qiyotgan maktablarda anglatmoqda. Shuning jumlasidan 23 oktyabr kuni Istanbulning Sultanbeyli rayonidagi Selçuk Eraydin Anadolu Imom Xatib to'liq o'tir maktabida cho'ng tipti Sharq Turkistonni tanishtirish faoliyati olib berildi. Faoliyat Sharq Turkiston qon yig'lavatidi temasida olib berilgan bo'lib, maktab o'quvchilaridan Aisha Fazil va uning do'stlarining yaqindan hamkorlashishi, maktab mudirligining qo'shilishi va mas'ul o'qituvchi Tug'ba xonimning yaqindan hamkorlashishi bilan o'tkazildi. Maktabdagi butun o'qituvchi o'quvchilar va ota-onalarning qatnashishida dag'dug'liq faoliyat olib berildi. Faoliyatda Aisha Fazil va uning do'stlari Sharq Turkistonning umumiy ahvolini tanishtirish bilan birga har xil she'r maqolalarini o'qib, sorundagi hammaylarni qattiq ta'sirlantirdi. Lagerdagi qiz ayollarning hammasiga majburiy uzuk selinmoqda. O'tgan oyda Qozog'istonga chiqqan degan Xitoyning Uyg'ur, Qozoq qatorliq millatlarga yurgizayotgan zulmlari haqida Qozog'istondagi ijtimoiy taratqular orqali guvohlik berishga boshlagan Tursunay yaqinda Erkin Osiyo radiosining ziyoratini qabul qildi. Garchi Tursunay eri bilan 2011-yildan boshlab Qozog'istonga ko'chib chiqib yashayotgan bo'lsa-mu, ammo hozirgacha ularga Qozog'iston fuqaroligi berilmagan ekan. Tursunay 2017-yil 4-oyda tunji qitim bir oy lagerga solab qo'yilgandan keyin kasal sababidan qo'yib berilgan. 2018-yil 8-mart ayollar bayrami kuni Tursunay yana bir qitim saqchixonadan chaqirtilgan. 10-martdan boshlab yana Kunas naoyisidagi kasbiy tarbiyalash nomidagi lagerga qamalgan. U lagerga kiribla 9-kamerdagi 31-nomer degan tutqunlik salohiyatidan boshqa o'z ismini ishlatishdan mahrum qilingan. Tursunayning deyishicha u Uyg'ur qozoq bo'lib 12 qeyri yosh bilan bir kamerda yotgan. Kamerdashlarining hammasi o'ziga o'xshash nima jinoyat o'tkazganligini bilmay kirib qolgan begunoh tutqunlar bo'lib, uning ta'kidlashicha lagerga kirgan har qanday ayolning chochlari majburiy holda qo'pollik bilan kesib tashlandi ekan. Ilgari lagerdagi kechmishlarini bayon qilgan boshqa lager shohidlariga o'xshashlar, Tursunaymo lagerda 2 soatni navbatlashib uxlash, och qoldirilish, kun nuri ko'rsatmaslik, tok o'rindiqqa o'ltirg'izish qatorliq tan jazolariga uchirgan. Garchi u 9 oydan ortiq lagerda yetish jarayonida o'zi yotgan kamerda birarining jon uzganini o'z ko'zi bilan ko'rmagan bo'lsa-mu, ammo soqchilarning har kechisi bir yoki bir qancha qiz ayollarni chaqirib, elib chiqib ketganligini ko'rgan. U chaqirtilib chiqib ketganlarning qaytib kirmaydiganligini bildirdi. Uningdan boshqa og'rib qolganlar so'rab elib chiqib ketilgandan keyin doktorxonada o'libdi degandek gaplarni doim anglab turganligini eskartib o'tdi. Yerlik va xalqaroliq axborotlarda lagerning ichki sirlari haqida guvohlik berib kelayotgan Mehrigul Tursun, Gulbahor Jelilova, Zumrat Davud qatorliq shohidlar birdek o'zlarining lagerdagi chig'ida noma'lum bir xil dori ichishga majbur bo'lganligini va bu dorini ichgandan keyin hayzi kesilganligi, hatto tug'mas qilib etilganligini bayon qilgan edi. Tursunay xonim bundoq dori ichib hayz to'xtashdagi ishlarning har qanday lagerga kirgan ayollarda umumiyuzlik ko'rilgan ahvol ekanligini bayon qildi. U yana doirlarning buyrug'i bilan lagerdagi qiz ayollarga texmi vahshiy tug'ut cheklash chorasi qo'llanilganligini bayon qilib mundoq dedi. Dori berdi. Ondan majburiy operib operatsiya qildirib etdi. Hatto yuqoridan ashundoq buyruq tushdi, tug'maysan degan bir buyruq bor. Hammamizni operib tekshirdi. Agar tug'ut cheklash o'ziga saldirmagan bo'lsa, qiz ayollarning to'y qilgan qilmaganligiga qaramasdan hammasiga o'ziga saldirdi. Meni ham oparg'an edi. Tekshirganda bir kichik o'smadek bir nima bayqalgandan keyin qon jiq ketdi deb menga o'ziga salmadi. Lagerdan chiqqaniga 1 yil bo'lay degan bo'lsa-mu, ammo millionlagan begunoh kishilar azob chekayotgan bu qorong'u zulmatlik zindonning Tursunayning vujudi va ruhiy dunyosida qoldirgan og'ir jarohatlari texicha to'liq saqaymagan. Lagerlar haqida dunyo taratqularga guvohlik berish uningdan qaysarlik va fidokorlik talab qiladi. Uning ustiga u aran 3 oylik viza bilan Qozog'istonga chiqqan bo'lib, urug' tuqqanlari hali ham Xitoyning qo'lida go'lagi tutuqliq holda turmoqda. Shunday bo'lishiga qaramay, Tursunay begunoh qarindoshlarimizning tortibotgan kunlari meni so'zlashga undamoqda. Endi qo'rquvdek hech nima qolmadi, dedi. Bar bo'lgan burun ko'rganmiz sonday odamlar. Biroq hozir hech qaysin ko'rmaysin, ularni ko'rmaysin. Atoqdan. Ular 20 yil, 20 yildan kechgan.
Hürmetli televizyon görüşler, şunaqla bugünkü haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah ertik haberimizi görüşürüz, sizlerine Cenab-ı Allah tavşırmız. Şunaqla program ahırda ekran arkasındaki bağlı hizmet taşırımıza köptün köp rahmet edemem. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.